Saide! Vay, hazır, Saide! Hazır. Yer yutkur Saide dedim. Oy! Kuflanıp kaptı Zarif apa, hazır kalıp top geley. Hazır, hazır. Ay! Vay olmasam, başarım. Vay opa, yaman çümediniz mi? Vay ne oldu? Senge ne çümette yetken ben? Vananı tozalap koydum. Vay irtelip tozalap koydum ki opa. Yerge şampun, kayırdan tokuladım olmasam. Bilmesem. Nime yolgan gepresem benge. Canından toyduyum mi? Ay yok opa, bilmedim kayırdan tokulipti. Belki azamet maşigi surtamandım tok organdır. Kop gapırma. Sen kagansan. Vay. Turin. Kelin turin. Vay kana. Ay. Sekin sekin. Ha meni için kara. Meni kara misile. Vay. Kimge işle yapsan sen? Mahire gemi. Vay. Opa. Xudo asrasın. Opa nimalar deyapsiz? Kim o Mahire? Düşmanım, kundaşım. Vay, Xudo saqlasin ey. Sizin don tuziz yeganman opa. Men faqat sizga xizmat qilaman. Qara, bilib qolsam yomon qilaman. Yuring. Oy, belim. Xavotir olmang opa. Oy, boshim. Sizning hurmati bor-ku. Voy, mendan shubha qilasizmi, jon opa? Sekin, sekin. Sekin. Hozir, hozir. Yürü kalın. Bana, uyuyen sattık. Doğru rağı, benim uyum satıldı. Doğru mu? Canım, er hatunun ortası da seninki meninki bu mu? Seninki meninki, meninki uzun mu ki? Hazır. Oy, buram hazır keşten diye. Niçin birdenliğe haridor çıktı? Uyu satış kıyım deyişerdi bu. Şimdi uyu kim satkenliğe bağlı? Oy! Uyu kim sattı? Bopte, kullas, bugün koçumuz gereken de. De, hanım, sizi yenge geleceği yenge üyler kütmaktı. Bugün koşuğam yaşımız gedigide cevap. Hamas gülgüremiz. Ahır, yanında men bormanın. Gettu. Haydin hatun, haydin. Hanım, bir iki günde yaxshi bo'lib qolasiz. Ehtiyot bo'lmaysizmi, quyoncham? Birdan sirpanib ketdim. Endi 2-3 kun ko'kargani ketmaguncha ishga bormayman de. Quyoncham, siz boravering. Üstidan tanali krem surib qo'yamiz. Bilmaydi. Men ham yiqilganda shunaqa qilganman. Uyda o'tirsangiz-chi, hamma yog'iz og'rib battar kasal bo'lib qolasiz, yotib qolasiz. Voy. Saidaxon, haydovchini tayinlang. Xonim, hozir chiqadilar. Mayli. İşte ham yotarman. Xonamni quplab olib. Ana endi o'zingizga keldingiz. Siz ishga bormasangiz, men bormasam, av zavod xona vayron bo'lib ketadi-yu. Doğru aytasan. Unda siz borib kelavering. Men o'zimga qarab turaman. Hozir ko'ylaklaringiz bilan makiyaj qiladigan narsalaringizni tayyorlab qo'yaman. Rahmat. Hozir. Baraka topgin. Oy. Oye. Siz qorakullarni juda tez esingizdan chiqarar ekansiz. Anichi oylar tavba qilgandingiz. Yoningizga bir marta ham kelib xabar olmagan odammi? Bor budingizni yo'q qilgan odammi? Yana qabul qilyapsiz. Men tushunmayapman. Xullas, prinsipsiz yashaydigan odamlar
dunyodagi eng qo'rqinchli odamlar deyishadi. Menga o'rgatma. Shuncha yil prinsiplarga amal qilib yashadim. Xo'sh, nima bo'ldi? Hech kimga keraksiz odamga aylandim. Yetar endi. Xohlaganimcha yashayman. Ona, menimcha, siz doktorga ko'rinishingiz kerak. Aksariyat ayollar klinik paytida miyasida, xarakterida o'zgarishlar bo'lar ekan. O'chira vazini. Men ishqim joyida, xo'pmi? Agar yo'qmayotgan bo'lsam, ket. Nima qilasan menga aql o'rgatib? Bilaman, senga ham uyim kerak. Lekin senga uni bermayman. Bor, beringa aytib qo'y. Bilaman, o'sha seni jo'natgan. O'zi bitta shu uyim qoldi. Shuni ola olmadinglar. Men uni bermayman. Agar siz shunaqa deb o'ylayotgan bo'lsangiz, uyingiz ona, boshingizda qolsin. Voy, bu bolani shirinligini. Voy, xudo. Xuddi dodasiga o'xshagan shiringina. Hech hamda dodaga o'xshamaydi. Bu otasining o'zi. O'zi Sadini ko'rganmisiz? Ha, Instagramda ko'rganman. Kelishgan yigit. Yaxshi. Voy. Voy, Komiljon aka. Pomidori unaqa to'g'ramaydi. Menga bering. Mana bolani ushlab turing, men sizga o'zim achchiq cho'qib beraman. Mazali qilib. Men. O'zim ham qilardim. Shu paytgacha bering. Jonim, uni. Shu paytgacha meni ovqatimni hamma maqtab yegan. Ha endi, ayol kishi turganda sizni to'g'rashingiz xatoda. Bolam, meni bolam. Buni yarmiga chakki solamiz. Suzma deyapsizmi? Ha. Suzma bormi sizlarda o'zi? Bo'lish kerak, ana xalatningni qaramaysizmi? Bormi? Hozir. Men bunaqasini yemaganman, lekin. Hozir men qaraychi. Buni chiroqchi salatam deyishadi. Bunaqasini yemaganman. Sen yeganmisan? Men ham yemagan. Siz bir yeb ko'ring, og'zingizda qoladi. Oh, mazza. Ha, yaxshi. Hozir salat yeymiz. Tuz olish kerakmi, tuz? Albatta. Tuzimiz ham bor mana. Bolam, qara, chiroqchi salat ekan bu. Komiljon aka, hozir mana tayyor bo'ladi. Dodani chaqirib chiqasizmi? Bo'ldi. Hozir. Yo'q, to'xtab turing. O'zim chaqirib chiqaman. Bola bilan ovora bo'lmang. Hozir 1 minut. Shoshmang, Malikaxon. Tavba qildim. Bu xotin juda ham chaqqon ekan-ku, ha? Ha, qo'yur bolam. Voy, men toy bolam. Sodiq aka, siz uchun maxsus salat tayyorladim. Malikaxon, tushunmadim. Komil qani? Komil akam shu yerda. Endi meni ishim faqat enagali emas deb hamma ishni qilib ketyapman. Bir qo'limdan achchiq yeb ko'ring. Mayli. Rayhon, qalampirlardan to'g'rab achchiq qildim. Og'zimga suvni keltirdingiz, Malikaxon. O'sha hovlida Rayhonni ko'rib yayrab ketdim. Biram yaxshi ko'raman. Jannatni eslatadi Rayhon. Men ham yaxshi ko'raman. Oyim rahmatli shunaqangi salat qilib berardilar. Rahmatli. Achiqlarni qo'shing. Biz ham shu.
ertaga o'zim sizga issiqqina qaynoqqina qilib atala tayyorlab beraman. Mayli. Qo'lingizdan ko'rmasin Malikaxon. Yuring, ach shu yeymiz. Sizga yordam qilaymi? Keling. Rahmat Malikaxon. Rahmat. Ha, Toshkentga kelib olib birdaniga oson ish topib ishlab ketaman deb o'ylamading? Eshitdik. Eshitdik. Kecha ikkita ishga joylashib, kelasdan ham haydalib kelib doim tilla. Bo'ldi qilinglar. Menda nima xohlaysizlar o'zi? O'z xohishing bilan kvartiradan chiqib ketishingni. Bizga ortiqcha odam kerak emas. Hech qachon. Men shu yerda qolib ishlayman. Qani ko'ramiz. Qachongacha chidirkansan? Menga o'yiningla o'tmaydi. Men bolam, o'zim uchun kurashib yashayman. Yaxshi, kurashaver. Faqat bu yerda emas. Boshqa joy topgin kurashishga. Qana qilib kurasharkin? Ishga joylashibmi? Kim ham olardi seni ishga? Boling bilan. Meni ham senga o'xshab, erim uyda bolalarimga qarab o'tirganda, ishga joylashardim allaqachon. Buni endi vobshe pas etgansiz-da, bor. Azgina yurak qo'yish kerak edi. Bizda yurak nima qiladi? Aka ashlayib yurmaganmisiz? Tekstni o'qib qo'ygan deb o'ylabdi-da. Ya'ni bilim turibdi. Uyalmasangiz mayli. Chiqarib beraveraman. Meni muxlislarim eshitaveradi. Qo'yavering. Meni auditoriyam menga rostayam sodiq. Mayli. Aytganinglarni qilib beraveraman, farqi yo'q. Yo'g'ini o'zimga qo'yib beringlar. Tayyor bo'lgandan keyin o'zim aytaman. Bo'ldi. Agar boshqa qo'shiqchiga yozdirmoqchi bo'lsangiz, meni ovozimga o'xshatganini toping, xo'pmi? Yoki bo'lmasam bironta qiz yozib bersin men ustidan. Aytib beraman. Shunaqasi bor. Bor. Aziza Nizamova bor edi. Aytib beradi. Bo'ladimi? O'xshaydimi menga? Qimmat aniki u. Mayli o'shani gaplashsa bo'ladi. Bo'ldi. Bo'l chaqiramiz o'shani. Zo'r chiqsa bo'ldi aka. Bo'ldi, bo'ldi. Endi buni pulini kim to'laydi? O'zim nechun to'laymiz o'zimiz? Bu bor, undan oldingisi bor. I azaga pul qo'shiladi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Hisoblab bersangiz, o'zim to'layman hammasini. Ayo, men o'zim to'layman. Opa, yana nima baqir chaqir ertalabdan? Vey, opangiz vannada yiqilib tushib, rosa baqir chaqir qildi-da. Shol bo'lib qolmadilarmi ishqilib? Voy, balo yamurmaydi opangizga. Nimamish? Ana Alfons. Quyonchiyam yomon tushmadingizmi-mish? Kulvoriy deb zo'rg'a o'zimni tegdim-a. Tavba. Yo, turisyamda 60 yoshda qanaqa quyonchi? O'kischa bisin. Bo'ldi. Xotinni aldab sindib ishga jo'natib, o'zi Instagramda qizlarni tomosha qilib, like bosib o'tirib. Xotiniki sumkani ko'tarib ishga ketdilar. Voy toba. Endi lo'lilarni eshitgandim. Xotinlari xurjunni bo'yniga olib, erimni boqaman deb ko'chaga chiqib ketar ekan. Shunga qasam ichar ekan, bir-bir boqar ekan. Endi rostmi yolg'onmi xudo biladi, ammo eshitganman. Lekin hozirgi yigitlar lo'lilardan ham o'tib ketyapti. To'g'ri opa, shu yoshda erga tegib balo bormi? Voy, gapirma. Yana yoshginasiga. Bu ulg'ur ko'chada xotini ko'p tur yana. Voy. Meni g'ibat qilyapsizlarmi? Voy. Unaqa demang, biz g'ibat qilmaymiz. Ha, qo'shnini gapirayotgandik. Ha. Ha, shunaqa? Qo'ysanglar-chi.
Shunda ko'rkam yigitni gapirmaysizlami? Xudo asrasin, voy. G'ibat gunohu. Ha, mayli, hazirlashdim. Ja, ko'nglingizga olmanglar. Men ishga ketyapman. Shu uchun mabodo shef kelib qolsalar, hozir keladi deb qo'ysanglar bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi. Aytgancha, vannaxonani yaxshilab tozalab qo'yinglar. Shef jahli yomon, ha? Yana gap eshitib qolmanglar. Xo'p. Keyin anu hovlidagi burchatkalarni ham yuvinglar. Xo'p, bo'ladi, xo'p. Ha, aytgancha, kechga bir tuzuq ovqat qilinglar. Baqvatroq bo'lsin. Voy, uzr, lekin opani qon bosimlari baland yuradi-ku. Doim yengilroq, parhez ovqat qilinglar deb tayinlaydilar. Ha, unda ikkita ovqat qilinglar. Meni tushundinglar degan umiddaman. Mayli. Xo'p, yaxshi borib keling. Voy, opa. Kim bu? O'zicha bizga ish buyuradi? Ha, shefimizning eri kim bo'lardi? A, buyuradi-da. Qo'ying, opa, ovqat harakatini qilaylik. Ha, mayli. Sen idishlaringni yuvib bo'lganda, mahsulotni men ajratib beraman, to'g'rashtirib bersang bo'ldi, o'zim pishiraman. Xo'p. Bo'pti. Ko'ramiz. Salat qanaqa chiqdi ekan? Shirin, shirin deb maqtadi o'zicha. Komil aka, siz ham yeng, yeb ko'ring. Malika xon. Labbay. Siz ishingiz bolaga qarash emasmi? Doda yesa, o'zim qarayman. To'g'rimi, doda? Ha. Mashinaga kelishgandi-ku, to'g'rimi? Komil. Sen Malika xonga ko'p ish buyurma. Seni ishingni shundoq ham Malika xon qilyapti. Voy, men qachon ish qildirdim Malikaxonga? Men o'zi yaxshi ko'raman-da. Nimani? Nimani yaxshi ko'rasiz? Anaqa haliga bor-ku, odamlarning ko'nglini olish yaxshi ko'raman, savob-ku. Harna savob daftarimga bir yana amal kiradi. Menimcha sizni savob daftaringiz to'lib toshib ketgan bo'lsa ham kerak. Jaqqon bulog'on ekansiz. Iltimos. Borib, bolaning tagligini almashtirib, ovqatini ham berishi esidan chiqmasin. Xo'p, bo'ladi, Komiljon aka. Dodajon, menga ruxsat. Obbo. Borib qoling. Yana doda deydi bu. Ahmoq. Doda. Kechga nima ovqat qiling? Toma. Ha. Buni qara, qo'li qanaqa shirin. Ach, shu bilan to'ydirib qo'ydi-ya. Voy, men qara. Ichiga nima solgan? Biram mazali. To'g'ri. Ikkam mazali emas. Bunaqa yomon salatni bor. Umuman yemaganman, to'g'risi, doda. Shu ham salatmi? Qo'ysang-chi, zo'r chiqqan-ku. Nimasi zo'r? Buni qara. Bo'lmadi. Men o'zim sizga qilib beraman. Yo'q, yo'q, mana shuni yeng, menga ma'qul bo'ldi. Senga yoqmagan bo'lishi mumkin, lekin menga yoqdi. Mahmud sinfaring uylari tako ekan lekin. Maza qilib yashab berardim, boru. Uyni pulini olganimizdan keyin avvaliga mashinani pulini yopishimiz kerak. Qaysi mashinani? Seni mashinani. Kreditga olganman-u. Kreditga olganmiz-da hali mashinani. Ha, nima farqi bor? Baribirga o'zim to'layman-u hammasini. Hali kreditdagi mashinani qayda yurmam shunda? Bu kim eshitib qolsa sharmanda-yu. Baribir hammasini o'zim to'layman-u, nima farqi bor? Bizinga pul kerak menga.
Qancha? 1 million yetadi. Namuncha 1 million? 95 quyamman-ku. A hozir 95 quymay tursang bo'lardi. Nima qiling? 80 quyimi unda. Zapravka kirib menga 80 quyib oling demayman-ku. Hamma kuladi ustimda. Jonim, yagonam. Seni shunaqangi qattiq yaxshi ko'raman. Tasavvur ham qilolmaysan boru. Endi berib tur. Shunaq qilib eritasan deb meni. Endi. Maylin, ma, kartamni beraman. Oh, bo'ldi. Rahmat. Qani, boyagi uylarni ko'rsatchi. Bu bitta variant. Nima ekan, manbi? Man bu ikkinchi variant. Mana, qaragin. A, bu qaysi rayonda ekan? Bu Komil. Labbedoda. Nur telefon qildi. Voy. Yaxshi ekanlar, Nurxonim. Ha, yo'q bo'lib ketdilar-da. Yaxshi ekan. Klip olishni boshlabdi. Ye. Ikkita uchta klip olib, biroz dam olib qaytib kelaman dedi. Juda ham yaxshi. Bolasini sog'inibdi. Shu rasmini tashlab qo'ygan. Nurga. Nurxonimgami? Xo'p, bo'ladi. Hozir tashlab qo'yaman. Kimga chaqaloqni rasmini olib tashlamoqchisizlar, sir bo'lmasa? Va anu bolani onasiga-da. A uyimizni merosxori. Dodamni yakka yagona nabiralari Nur bolasi farzandi. Nurxonimga. Ha, tushunarli. Hali qaytmas ekanlarmi? Qaytadi. Tez orada qaytadi. Qaytganda ham bu yerlarda qiladigan ishlar juda ham ko'p. Doda, men bo'y aytganingiz, rasmga olib qo'yib yuboring. Xo'pmi? Bora qo. Omin Alloh akbar. Nurxonim kelsa, bu yerda menga ish qolmasa kerak-a? Nima gunaqa deysiz? Siz o'ylaysizki, nabiram kelsa ish qiladimi? Bolaga qaraydi deb o'ylaysizmi? Yo'q. U juda ham erkatoy. Umuman ish qilmaydi. Shuning uchun xavotir olmang. Sizga har doim ish topiladi. O'ylayapman-da. Endi sizga o'rganib, moslashganimda kelib haydavormasinlar deb. Sizday chiroyli, yaxshi, oqli ayolni nega haydaydi? Xavotir olmang, haydamaydi. Shunga bemalol ishingizni qilavering. Bu xonadonda men xo'jayin. Choydan bo'yin. Voy, mashina zo'r ekan deb faqat qimmat ekan. Pulimiz yetmaydi. Shuni aytaman-da. Sen uchastkaga yopishib olgansan. Mani hayot, mani orzu, odami qanaqa yashaydi. Uchastkani yarim pulini erimga berishim kerak-ku, bilasan. Bo'lmasa arendaga olaylik, yarmini eringa bersang. Odamdagi uy oldi deb maqtanib Instagramga qo'yib yuraveramiz. Takoy joydan olamiz-da endi. Men qara, qimmat joydan olamiz-da. Shunda ular bizni boy ekan deb o'ylaydi. Oltoyga ham olib tursak bo'larmikan? Bo'ladi ekan ishni. Men qara, uyoqdan xavotirman. Mazza qilib yashaylik. Ertaga bormizmi, yo'qmizmi bilmaymiz-ku. Olaylik, bu hayotda yashab qolish kerak-ku. Pul ertaga qaytmaydi, xo'p degan. To'g'ri. A bu boshqa gap. Umrimiz o'tib ketyapti bekorga. To'ppa to'g'ri. Arzor reklama oxirgi paytda chiqyapti. Bir yildan keyin umuman chiqmaydi. Nimaga unaqa deyapsan? Hozir vaqti borida boru, soqqan qilish kerak. Bu narsani oxiri yo'q, ishlab ishlab olish kerak, bo'ldi yopish kerak. Bo'pti, men boray. Qayoqqa? Ish topishim kerak. Men ham boray. Sen uyga borginda Instagramga videolaringni qo'ygin. Pul topishim kerak-ku. Meni boqishing kerak-ku. Bo'pti. Kunam isib ketdi-ya, doda. Chidab bo'lmayapti lekin siqqa. Iya.
kelin boshi bo'lib ketibsiz-ku. Juda yarashibdi. O'zimizni milliy ko'ylakdan qo'ymasin. Rahmat, biram xursand qildingiz, doda. Men o'zim milliy kiyimlarni rosa ham yaxshi ko'raman-da. Ha. Yo'zi chillasida bu kiyimda isib ketmaysizmi? Yo'q, rosa menga qulay mana shu kiyim. Ha, qulay bo'lsa unda yaxshi. Amdo o'yla o'tiraman. Uydan bitta oq ro'mol olib chiqsammikin, shu dodamga engashib kelin salom qilsangiz. Voy. Qo'ying, uyaltirmang, Komiljon. Menga qara, qo'y, Komil. Nima ishing bor? O'zga yarashibdi kiyursin. Xo'p. Siz bola boqqani keldingizmi yo erga tekkanimi, a? Voy, nega unaqa deysiz? Albatta bola boqqanida. O'zim shunaqa yasanib yuraman-da. Menga yoqadi shunaqa yurish. Xijolat bo'lmang, kiravering. Komil, nega unaqang deysan? Bechorani uyaltirib. Qarang. O'zini qarang. Kelinga o'xshab kiyinyapti. Qo'y yuraversin. Azamat! Azamat! Assalomu alaykum, opa. Azamat qani? Yo'q. Chiqib ketuvdilar. Qayoqqa ketdi? Bizga aytmadilar. Kechga baquvvat ovqat qilib qo'yinglar deb chiqib ketdilar. Mayli, aylanib keladi. Saida, yur. Azgina belimni uqalab qo'ygin. Xo'p, biladi. Yomon og'riyapti. Xo'p, biladi. Endi bu yarim kechada kelsa kerak edi. Qaqqa ketganikin, etmadimi? Yo'q. Bilmadim. Lekin ertalab siz orqangizdan chiqib ketgandilar. Shunaqa degan. Hayr. Keling, sumkangizni bering. Meni sumkamdan 1 million so'm pul o'g'irlashibdi, Shohida. Shohida, men u pulni kvartiraga bermoqchi edim. Siqilmay topilib qolar. Aniq shu uydan kimdir olgandek. Oyog'ini chiqarib ketmaydi-ku. Oyligimni olgandim. Nima janjal? Nima baqir-chaqir? Tinchlik bormi o'zi? Opa, sumkamdan 1 million so'm pul yo'qolibdi. Kecha oyligimni olgandim. Ijara to'loviga bermoqchi edim. O'ylab ko'r, balki u bu joyga ishlatgandirsan. Yoki ko'cha-ko'yda tushirib qoldirgandirsan. Yo'q, uyga kelganimda pul turuvdi sumkamda. Men ham ko'rgandim. Sumkasida puli bor edi. Unda qayerga ketishi mumkin? Hamma yerni qaradinglarmi? Bizni bitta shubhamiz bor. Qanaqa shubha? Shohida kvartirani pulini berdi. Men bugun bermoqchi edim. Kvartira pulini bera olmayotgan, ishla olmayotgan uyimizda bitta odam bor. Lobar. Bo'lmagan gap. Xo'p, opa, bitta sumkasini tutib tekshirib ko'ring. Hozir. Lobar? Labbay. Bu yerga qarab ol. Labbay opa. Lobar, go'zalni 1 million so'm puli yo'qolibdi. Shunga sumkangni bir tekshirsin. Meni o'g'ri qilyapsizlarmi hozir? Meni qo'limda unaqa narsa kelmaydi. Xo'p, senga ishonishimiz uchun bitta tekshirib ko'raylik. Mayli, bemalol. Ana sumkam. Olib ber. Voy, mana meni pulim. Aytdik-ku, aniq lobar olgan deb. Mana, aniq 1 million so'm. Men olganim yo'q. Bu pulni hozir ko'rishim. Shu pulni o'g'irlamasdan o'zimdan so'rasang berib turardim qarzga. Hozir qizlar, o'zim gaplashib qo'yaman. Lobar. Qani beshol. U kecha kiyimlarimizni axlab ketishigan uchun javob bo'ldi. Ha.
Tushunmadim. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Sodiq akani ateliyegillari kelibdi. Shunga o'zim qilib beryapman o'z qo'llarim bilan. Nima? Nima deyapsiz? Ha, men kechga nima ovqat qilib beray desam, indamadilar-ku. Meni chaqirib, Malikaxon, sizni qo'lingiz rosa shirin ekan. Bitta atala qilib bering dedilar. Shunga kirdim oshxonaga. Doda yalinib iltimos qilganlariga kirdim. Bo'lmasa kirmasdim, Komiljon aka, bilasiz-ku. Sizmi? Malikaxon. Siz o'zingiz ishingizni qiling. Birov ishiga umuman aralashmang. Komiljon aka, men sizni o'zimni akamdek ko'raman. Qanaqa aka? Men sizni umuman tanimayman. Gap qaranglar. Endi bitta joyda yashaganimizdan keyin akamdek qabul qilgandim-da. Boshqa mendan besoroq umuman oshxonaga kirmang. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi, Komiljon aka. Siz nima desangiz shu. Kirma desangiz kirmayman. Komiljon aka, mana suzaman. Atala, siz ham bir ichib ko'ring, o'tiring. Og'zingizda qoladi, tanmi? Nima, men sizga yangi tuqqan xotinmidim? Atalingiz ichadigan. Voy, qarilarni joni dilida, atala. Yumshoqqina maza qilib ichishadi. Ja, siz bilarkansiz-da nima berishchi? Bu deyman, ko'plarni ko'rganmisiz deyman, a? Voy, unaqa demang. Yaxshi emasmi? Sizga yordam bersam. Shart emas, menga yordam berish. Hammasini o'zim eplayman. Mayli, siz bu yerda o'tirib turing. Men sizga atala suzib beraman. Bitta dodadan xabar olib chiqay. Dodadan men xabar olaman. Voy, bu xotin bor, menga umuman yoqmayapti. Rosa pixini yorganmi deyman. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Atala ismi deydi. Atalayin boshingda qolsin. O'zing ye. Meni kechir bolam. Men shunga majburman. Ishga joylashib, o'zim biroz o'nglab olay. Sen albatta olib ketaman. Senga yaxshi qaramayapman. Kashalaringni ham olib berolmayapman. Bu yerda senga mendan anchagina yaxshi qarashadi. Tez orada men qaytaman. Seni olib ketaman. Ana bo'ldi. Qalay chiqibdi Sodiq aka? Sizga yoqdimi? Gap yo'q. Anchadan beri bunaqanga atala ichmagandim. Shoshmang. Hozir. Ovqat yegib ketibdi-da. Komil yemas ekanmi? Komiljon aka umuman atalani yomon ko'rarkan. Shunga yemayman dedi. Shunday mazali ovqatni bilmas ekan. Men necha marta aytdim. Qilib berdim. Yo bilmayman deb turib oldi. Baraka toping. Vay vay vay. Bulaqangi shirin atalani adashmasam 14-15 yoshimda ichganman. Rahmatli onam atala qilib yedirardi. Quvvat bo'ladi deb. Siz uchun qilib beraman.
Xohla, yana kuningiz ayting. Sodiq aka, siz menga biram yoqib qoldingiz. Uyingizdan, oldingizdan ketgim kelmay qoldi.